панический атака бу 21-чи аср касаллиги деб ойлайман, чунки олдин бунақа нарсалар унча-мунча бўлмаган, бўлган бўлса ҳам одамлар ҳеч қачон сезмаган, что это паническая атака. Модный касаллик деб айтаман ман буни. Паническая атака бу бир хил пайт, мана ўтирган ўзингиздан ўзингиз қўрқиб кетасизлар, бир хил физический иш анақанга, жисмонан сезиши бошлайди бу нарсани, теллаб, юраги дукуллаб кетади, қўрқиб кетади нимадандир. Агар Google қилсангиз, паническая атака нима деб сизларга чиқиб келади кўп информация. Manda kechqurun uyqusizlikdan boshlandi. Uxlamaslik, trevojnost, nimadandir qo'rqasizlar, lekin o'zingizlar bilmaysizlar nimadan qo'rqishingizni. Keyin yuragingiz tez urib ketadi, taxikardiya boshlanadi. Уже скину курсили, курхып кете селею, лекин селеу пэтта бэлэ селе, ха, мана ман телевизор курвамма, ужастик, ушанчун, ушанарсы мана курхтота. А паническая атака да, нимадан курхоткенелі, узилі білмейселе. Бу видеодан кин, балким уюмдегілі мамалан джанжал кылар, лекин селеге ити берама. Мана адам, наркотика берілген адам буген. Ва бізе, бунарсыдан, кичкенелігімізе да, ма акам, judayam ko'p azor chekkanmizi. Mani esimda ko'p narsa chiqib ketgan ekan, shu Nyu-Yorkda bo'lganimda, yaqinda Nyu-Yorkka boruvdim. Yurgan paytimda nimagadir hamma mani kichkinaligimda bloklangan vaspominaniyalarim qaytib keldi. O'zidan o'zi hamma narsa esimga tushishni boshladi. Bir xil narsalarni bo'lmagan narsa deb o'ylagan edim, lekin bu hayotimizda bo'lgan ekan. Keyin oyim bilan gaplashdim. Oy, shunaqa narsa bo'lganmi yoki men o'zimcha o'ylab topdimmi desam, oyim xayrostan ham bo'lgan deb aytib berdilar. Xullas, bilmayman nimaga mana kichkinaligimda sodir bo'lgan narsalar 32 yoshimda mana 2 oydan keyin 32 ga kiraman. 32 yoshimda xayolimga kelishi boshladi. Psixologiyada ham shunaqa narsa bor, agar yosh bolalar juda ham psixologik jarohat olsa kichkinaligida, uni pamyati o'sha narsani bloklab qo'yadi. Esda turgisi kelmaydi bolani-da, keyin katta bo'lganda balkim esiga tushib qolishi mumkin. Manda ham xuddi shunaqa narsa bo'ldi. Kimni oilasida narkomanlar bo'lsa, meni yaxshi tushunadi. Men 18 yosh edim, odam olamdan o'tganlarida juda ham vohli ketganlar-da, g'ijeta 53-mi 54 yoshlarida o'lganlar odam. O'shaning uchun har doim men uchun bu qanaqadir bir anaqa nimaga bunaqa vohli o'lganlar nima bo'lgan? Mana endi hamma narsani tushunyapman. Narkotik orqasidan akazotsa odam olamdan o'tgan ekanlar, jigarlari qurib, sirrozga aylanib ketib. Uyimizdagi janjallar, nimaga men ayollarga qo'l ko'targan narsaga ko'p gapirib chiqaman, chunki odam bir umr oyimni do'pposlaganlar, urganlar. Va meni xayolimga hamma narsa eski tushdi, o'sha bo'lgan narsalar, 3 litrli bonkalar, pomidor bodring bekitardik-ku. Oyimni kallasiga mana shunda sindirilgani, oyimni yuzlarida mana bunda o'sha so'kli tushib ketayotgani, o'sha hamma narsa mana shunda mashina anaqa xayolimga kelishi bosh, esimga tushishi boshladi, tushundinglarmi? O'shandan keyin men tushundim, nega ayrim temalar menga juda ham qattiq og'ir tegadi. Bo'lmasam nima, meni hech mana erga tekkan bo'lsam, erim biror marta qo'l ko'tarmagan, biror marta so'kinmagan men tarafga-da, ishoninglar. Yigitlarim ham, mana sobiq yigitlarim hech qaysi menga qo'lini ko'tarmagan, hech qaysi abusivni отношенияda qilmagan menga. Men hech qachon bunaqangi abuserlar bilan отношенияda bo'lmaganman. Lekin juda ham shu temaga ko'p gapiraman-ku, ayollar o'zingizlar xuddi meni kimdir urib do'poslab, bir umr xarob qilgandek gapirardim-da, o'zimga o'zim savol berdim. Nega aynan mana shu tema seni shu darajada jahlingni chiqazadi deb. Odam menga juda mehribon bo'lganlar, gapimni noto'g'ri tushunmanglar. Men odamni 50-50 juda ham yaxshi ko'raman va juda ham ko'p xafagarchiligim ham bor. Chunki meni yoshligim, bolaligim onasiniki kirib ketgan o'sha narkotik orqasidan. Va meni hozirgi hayotimga juda ham katta ta'siri bor. Ham erkak tanlashda, birortasi bilan отношенияларда erkaklarga nisbatan ishonch, o'shanaqa narsa menda yo'q. Nimaga har doim aytib so'raysizlar? Nima deydi? Отношенияларда omadsizman. Hech kimga ko'nim yo'q, sevib qola olmayman. Bunaqa bir pasta qizlar bo'ladi, sevib, anaqa yig'lab, SMS'lar yozib, rashq qilib, men ham shunaqa bo'lgim keladi bir xil paytda, sevib qolgim keladi. Men sevib qola olmayman. Sevib qola olmayman. O'shaning uchun ham keyin buni narsani ko'lasanglar, psixoterapiya olib, bu narsani ustidan ishlab ko'lashni boshlasanglar, har birta ayol mana shunaqangi psixologik jarohatlariga adasi sababchi bo'ladi. Erkakligiga ishonch qolmaydi, erkakligiga nisbatan nafrat uyg'onadi mana shunaqangi narsalardan keyin. Adamda 5 ta xotinlari bo'lgan, mana shunaqa babnik adam bo'lganlar deb. Ayol zotiga sal 3 odam bo'lganlar. Xullas, anaqa mani oyim 5-chi xotin bo'lganlar. Одновременно emas, ajrashib, uylanib, mana shunaqa qilganlar-da, и har birta ayolidan faqat qizlar bo'lgan. Qiz tug'ilgan, и mani oyimdan o'g'li bo'lgan. И men esimda kichkinaligimda bir 5 yosh edim. Adam akamni qatkadir olib borganda, Toshkentda qaysidir parkka olib borganda, mani olib bormaganlar. Men rosa yig'laganman. Nimaga akamni olib bordingiz, mani olib bormadingiz desam, mana shunda basharamga qarab, chunki akangni sendan ko'proq yosh ko'raman deganlar.
Toba qildim. Sog'mi odamlar? Bir xil payt gapirayotgan gapini odamlar jinni misla endi eski odamlarni panyatiyasi SSR anaqalar bilmayman qanaqa xayolda o'sgan kim qanaqa tarbiyada bo'lgan odam bilmaymanu lekin qanaqa qilib o'zingni bolangga anu sandan ko'ra akangni ko'proq yaxshi ko'raman deb ayta olasan. Xullas o'sha gaplari hech esimdan chiqmagandek shunaqa deb aytganlar lekin katta bo'lganimdan keyin akamni mendan ko'proq yaxshi ko'rasiz desam yo'q ikkalov bilan bir xil. O'sha gapir bo'lding, vse, ну типа, noq jim yig'lab qarab tursam chunki ham qizlarim ko'p, o'g'lim bitta deb gapirganlar-da. Otalar, даже shunaqa bo'lsa ham, to'g'ri bir xil o'g'lini ko'proq yaxshi ko'rishi mumkin. Asosan musulmon oilalarda, musulmon davlatlarda o'g'ilga ko'proq urg'u beriladi. Hatto qiz keyin o'sha ota qaragandan keyin o'g'liga poyxir qizi qaraydi ko'proq. Xullas, qizlar mehribonroq bo'ladi baribir. Bilaman, bu narsa bor, lekin bu narsani hech qachon qizingizga aytmanglar. Hech qachon hech qaysi farzandingizga, anu farzandimni sendan ko'proq yaxshi ko'raman deb aytmanglar. Bu ta'sir qiladi. Keyin katta bo'lganingizdan keyin katta bo'lganimdan keyin ming marta erkalab nimadir deganlar, lekin meni esimda o'sha sandan ko'ra akangni ko'proq yaxshi ko'raman deb aytganlari esimda qolib ketgan. Uje yaxshi gaplar uje yopmagan mana bu gapni. Shu narsani orqasidan, esimga tushgan narsalar orqasidan keyin mamma menga ko'p ayollar yozadi, men ayollar uchun blok qilaman ko'pincha o'sha abusivna отношения balobatlar haqida gapirib chiqqanim sababli ko'p ayollar zo'rlangan ayollar menga yozishadi. O'shalarni istoriyasini o'qib odamni eslab balki meni kallamda o'sha erkaklarga nisbatan nafrat uyg'onib va ishonmaslik uyg'ongan. Ishonmayman mana birortasi kelib seni sevaman, oy osmondagi oyo beraman desa ishonmayman. Men bunaqa ha, erib ketam, erib ketmayman. Mana shunaqa narsa yo'q, romantichnis bo'lish menda yo'q. Oxirgi отношениям ham o'shaning uchun ham o'xshamadi, chunki men tanlagan inson ham o'sha nima deydi? Odamni xislatlari bor deb aytaylu. O'shaning uchun men сразу uzoqlashdim. Mollik qilgan yo'q, hech narsa qilgan yo'q, lekin adam nimadir adam manaqa xarakterini ko'rdim o'sha insonda. Bekorga yetishmaydi. Qizlar adasini xarakteriga o'xshagan odamlarni tanlaydi keyinchalik. O'shaning uchun men hozir ko'proq psixologiya o'qib, ko'proq o'zimni travmalarim ustida ishlab, nima his qilyapman, o'zimga o'zim tushunib, panichka atakalarim boshlandi o'sha narsadan keyin uyg'onib ketaman, tushlarimga kirib chiqadi o'sha yoshligim, kichkinaligim, o'sha uyda bo'layotgan muhit, uyqu bermaslik menga, keyin qo'rqib ketish. O'sha narsa esimga tushib qoldi-da, mana men o'tiribman, qo'rqib odam oyimni do'poslayotibdi, biz akam bilan butun yig'lab qo'rqayotganlarimiz tushlarimga kirib chiqyapti-da. Ammo bular qilgan ishlar, bularni bir yaqinda gapirib chiqdim, nimagadir hamma hayron qoladi. Nimaga shuncha yildan keyin endi gapiryapsan? Chunki shuncha yildan keyin mana endi meni psixikamga ta'sir qilyapti. Mana shuncha yildan keyin mana endi esimga tushib qoldi. Shuncha yildan keyin menda panichka atakalar boshlandi. Men tanlagan insonda ham odamni bir ikkita xislatlarini ko'rib qolganimdan keyin отношениямni сразу to'xtatdim, chunki men vaqtida to'xtatchim, yaxshi ko'rib qolib, keyin sevib qolib, oila qurganingizdan keyin afsuslanib yurgandan ko'ra men boshida to'xtataman. Har doim shu gapni aytib kelganman qizlar. Qaringlar, e'tibor beringlar. O'shaning uchun ham yaxshi ham uchrashib ko'rasan, boshida bir-biringni sinab ko'rasan, qarisan, keyin hamma odamning maskasi yechilib, asl basharasi chiqib keladi. O'shanda ko'rib, keyin asl basharasi sizlarga to'g'ri kelsa, keyin turmush qurish kerak. Yaxshi inson, yomon inson demayman, juda ham yaxshi inson. Bir ikkita gaplari xuddi bir odam gapirgandek bo'lib qoldi. Deb bunda ko'rdimda, keyin u ham hayron, nimaga reskib отношениямni to'xtatding deb. Xullas nima bo'lgan taqdirda ham qizlar, men hozir aytdim, agar haqiqatdan menga munosabating seriyozni yaxshi bo'lsa, meni mamitimda bo'layotgan narsalarni hal qilib olishimgacha kutasan. Balki menga shunaqa tuyulgandir, kutmasang, okey. Kutsang, kutmasang, okey dedim. Tasavvur qilinglar, mana 32 yoshli ayol, de? Bir kunda kichkinagina qizchaga aylanib qoldi. Ya'ni o'sha kichkinagina qizchalik paytimdagi narsalar tushlarimga kirib, eslarimga tushib, qo'rqish menga kiritib qo'ydi. Xursand bo'lib yurasizlar, hech narsa yo'q deb hayotingizda. Rost kalilarga, "Ni figa sibi shuncha narsani ko'rgan ekanman kichkinaligimda, guvohi bo'lgan ekanman" deb hayolingizga shartta tushib qoladi-da. Hammasidan hamcha oyimga rahmim kelyapti. Oyim, bechora oyim. Hamma narsaga sabab bor. Nimadir odam juda ham yaxshi ko'rishiga yoki juda ham yomon ko'rishiga. Men aytardim, nega vot imminna ayollarni shu darajada anaqa zashishat qilaverasan? Nega aynan mana shu tema dunyoda tema tiqilayotibdi? Sen nimagadir aynan mana shu temaga videolarni ko'rib qilsam yig'layman, ko'nglim og'riydi. Seni hech kim xafa qilmagan-ku, hech qaysi erkak seni hayotingda kelib urib, do'poslab, bir balolar qilmagan-ku. Nega aynan mana shu temaga sanda ko'proq anaqa bor, ko'ningda qanaqadir xafagarchilik bor deb o'zimga o'zim savol berardim-da? Mana sizlarga yana bitta dokazatelstvo того, что har doim aytib kelardim, bizani
birorta narsaga munosabatimiz o'tmishimizga bog'liq, detskay travmalarimizga bog'liq deb har doim aytardim. O'sha detskay travma kichkinaligimizda olgan ruhiy bir travmalarni orqasidan katta bo'lgandan keyin bir xil narsalarni qilamiz yoki birorta bir xarakterga ega bo'lamiz deb aytardim. Mana shu sizlarga. Uyimdagilarni va ammalarni gapi hammasi esingdan chiqaz, bu o'tmishingda bo'lib ketdi. Gapirish oson, esingdan chiqaz. Bu mani hayotimga ta'sir qilyapti. Bu haqida gapirish kerak, bu haqida o'ylash kerak, bu haqida nima deydi, ishlash kerak bu narsa, bu problemani ustidan ishlash kerak. O'zingizlarni esingizdan chiqasib ketdi. Esingizdan chiqasib ketdi. Mana qanga meditatsiya qilib o'tirganingiz bilan esingizdan chiqib ketmaydi yoki esingizdan chiqib ketsa ham yana bir kun kelib mana 32 kirib yana mundoq paydo bo'lib qolishi mumkin. Bu narsani ustidan ishlash kerak. Psixologiya olish kerak, kitoblarni o'qish kerak. To'g'rimi? Yechim topish kerak kallada. Xo'p, nimaga? Yoki bir kun kelib shu kechirish ustida, otaga bo'lgan xafagarchilikni kechirish ustida ishlash kerak. Prosta tak hamma narsani bizda o'sha eskilardan qolgan narsa deb problemani ko'mib qo'yish, rishat qilishimiz, ko'mib qo'yish. Xafa bo'lishadi yana gapirsanglar. Nega gapirmayman? Bu mani hayotimda bo'lgan narsa, bu mani boshimdan o'tgan va hozirda o'tayotgan narsa. Bu narsa mani hayotimga salbiy ta'sir qilyapti. Nega gapirmayman? Nega gapirmayman? Menga hech kim gapirma deyishga haqqi yo'q. Shuncha narsani gapirib chiqdim, buni nega gapirmayman? Bu narsani gapirish uyat emas. Ho, amma xolalar, kim bo'lsanglar ham, mani istoriyalarimni yoki videolarimni ko'rayotganlar, bu narsa haqida gapirish uyat emas. Bu narsani qilish uyat. Bu narsani bilib turib, kelib yordam bermaslik uyat. Okeylar, ukeylar, shunaqangi kasalga uchraganda uyingizdan haydab yuborishlik bu uyat. Oilasini urib, oilasiga azor berayotganda bittasi kelib turib, "Hoy" deb bunda quloqidan ushlab aqlib o'rgatib, to'g'ri yo'l ko'rsatmaslik mana shu uyat. Так что sizlarga emas, kelib olib turib menga aql o'rgatib, bu gapni ommaga olib chiqma yoki da esingdan chiqas, nima bo'lsa ham oting. Yo'q, yo'q, bu narsani ustidan ishlash kerak. Bunaqa narsani balkim shunaqangi oilalarda bu kichkina qizchachalar shu menga o'xshab ko'rgan narsa ko'rishayotgan bo'lsa, hozir o'sha kichkina qizchachalar eshitsin gapni. Yoki o'shalarning otasi ko'rsin. Katta bo'lgandan keyin o'sha narkoman otalar ko'rsin. Bir kun kelib qizim ham mashhur, mashhurani ahvoliga tushmasin deb ko'rsin. Короче, bye guys.